Ostakamni topdik, qattaringlarni bostirib kiramiz, ketdik. Voy, man Aka, mehmonlar, mehmonlar. Assalomu alaykum. Ayb kelib yurmaysizlar съёмка da. Endi ужин qilyotgandik. O'tirsa tura olmaydigan, tursa o'tira olmaydigan shartlar bormi? Ikkita bor shunaqasidan, aka. Bo'ldi, man Ja, bizga bitta kerak. Yurak nechta? Bizni bitta? Bitta, bo'ldi. Bitta zo'ri bor. Biz siz bilan tanishmiz. Yo'q, hisobga o'tmaydi. Любой shartni bajaradigan bolami? Любой. Во. Bitta semiz, такой дутый sigir topasiz. Hop. 2 litr sut sog'asiz. Hop. Bitta sigirdan 2 litr sut chiqishi o'zi qiyin. Buni siz sog'asiz. И o'sha sutni olib, Hop. Sutchi amakilarni kiyimlarini kiyib, mahallada sutlar bor, sutlar bitta baqirib sotib beradi. Rozimisizlar? Rozi bo'lmasanglar, vilka yuttiramiz. Videosini qachon ko'ramiz? Men o'zimga Xudo xohlasa, 3 kun ichida, Xudo xohlasa, videosini joylashtiramiz, sizni ham отметка qilib qo'yamiz. Qaysi tishingizni qo'yamiz o'rtaga? Yomon qiynayaptilar. O'rtada ikkita tishi bor. Ushlaydigan narsasini nomini bilasiz.